Barchalaringiz xush kelibsizlar. Singlimni dugonalari, barcha mana bugun ukamiz deb qabul qilyapmiz. U ham xonadonimizni o'g'li deb qabul qilyapmiz. Asadbek. Iloyim o'rtoqlaringiz barchalari hammalaring xush kelibsizlar. Shu biz xonadonimizdagi shu beshta qizni nomidan o'zim chiroyli bir she'r yozganman. O'shani o'qib eshittirmoqchiman. Barchamiz bag'rida ulg'aygan hovli. Bugun mehmon bilan to'libdi, ortimdan ergashib yurgan o'ynoqlab singiljonim ko'rkli bir kelin bo'libdi. Yodimizda shu uyni boshga ko'tarib qiyg'os otib buvimni qiynaganimiz. Otam chopma hoy to'xtagin desa, ko'p aytgan so'zlarim qilmaganimiz. Siz mening davlatim, boshimda tojim, qalbimda porlagan nurli quyoshim, mehnatdan tolmagan metin bardoshim, bag'rida besh gul bor bog'bonim dadam. Alloh bergan uzoq umrni ko'ring. Bolam deb jonini talashgan onam, dunyo turgunicha yonimda turing, boshiga yarashgan onam. Ko'rinma. Ulg'ayarkan bilayapman otam qadrin. Bellarida og'riq turgan buvim qadrin, polvonlarim deya suygan dadam dardin, yo'q tolmadim bolam degan onam qadrin. Bir gulini bog'dan uzgan bog'bonimsiz. Olov yuzli ko'zi kulgan qalqonimsiz. Yana bir gul bog'ingizdan uzilarkan, baxtlar tilar orzulari osmonimsiz. Duo qiling borgan joyi gulga to'lsin, qadamidan gullar ochib nurga to'lsin, oltin beshik olib go'zal ona bo'lsin. Sizga shirin nabiralar o'g'il bo'lsin. O'g'li bor u xor bo'lgan qancha, yo tirnoqqa zor bo'lgan qancha, axir bizlar joningizdan parcha. O'g'lim yo'q deb o'ksimang dada, o'g'lim yo'q deb o'ksimang ona. Biz siz uchun suyanguvchi tog' bo'lamiz, mevalari xil-xil jannat bog' bo'lamiz. Kulgingizdan chaman bog'day ochilamiz. O'g'lim yo'q deb o'ksimasa bas.